Salom dostlar, sizler bilan Sardor ve siz Kino Battle kanalidasiz. Bugungi videoda barcha intizorlik bilan kutgan Miravoy legendarniy battle videosi bo'ladi. Bunga battlimiz esa Kapitan Marvel va Mo'jizayo. Sizlar men YouTube kanalimda post orqali so'rovnoma o'tkazgan edim. Unda mana shu battle ko'proq ovoz to'pladi. Kapitan Marvel, ya'ni Carol Danvers, u o'z kuchini Tesseract direktoridan olganidan keyin o'zining super qobiliyatlariga ega bo'ladi. Carolda yuqori aql, yaxshi jang san'ati, kamroq bo'lsa-da tajriba, yuqori darajadagi jismoniy kuch, super tezlik, super chidamlilik, fotonli energiya ota olish, barcha energiya turlariga moyillik kabi qobiliyatlar bor. Men yuqorida keltirgan ma'lumotlar Carolning bor kuchlari edi. Mo'jiza ayol esa 5000 yillik tajribaga ega, u Temixsiri malikasining qizi. Dianada yuqori aql, yuqori jismoniy kuch, yuqori chidamlilik, super reaksiya, yuqori tezlik, juda uzoqqa sakrash qobiliyatlari bor. Yana unda ajoyib qurollar, kostyumi, haqiqat arqoni va po'lat sovuti ham bor. Shuni aytib o'tishim mumkinki, Diananing sovuti qalqoni qilichi har qanday energiyani qabul qilish va qaytarish xususiyatiga ega. Carol esa koinotda yerda bir xil tarzda harakat qila oladi. Biz hali hamon Carolning zaif nuqtasini bilmaymiz. Ular o'rtasidagi keskin murosasiz jang bo'ladi. Bu jangda Kapitan Marvelga ucha olishi ancha foyda beradi. Lekin Diana ancha chaqqon, reaksiyasi juda tez bo'lgani uchun Carolning hujumlariga chap berishi mumkin. Lekin Diana'da hujumda muammolar bo'ladi. Jangda yo mo'jiza ayol qilichi bilan Carolni o'ldiradi yoki Carol Diana'ni fotonli energiyasi bilan kuydirib yuboradi. Lekin bu ancha qiyin ish hisoblanadi. Jismonan ular deyarli teng, chidamlilik borasida Carol ustunroq kelsa, jang san'ati va reaksiyada Diana ustun keladi. Aqlan esa ular deyarli teng. Lekin jangning oxiri Carolning g'alabasi bilan tugashi haqiqatga ancha yaqinroq keladi. Mo'jiza ayol ham Carolga juda ko'p hujumlar uyushtiradi va Carolni ancha qiynab qo'yishi aniq. Lekin oxir-oqibat Carol o'zining fotonli energiyasi bilan mo'jiza ayolni mag'lub etishi mumkin. Men bu battle'da aniq Kapitan Marvel mo'jiza ayolni mag'lub etadi demayman, shunchaki uning g'alabasi haqiqatga yaqinroq. Demak, bu battle'da qisman Kapitan Marvel g'alaba qozonadi. Mana azizlar, bugungi video shulardan iborat edi. Xo'sh, videoyim haqida qanday fikrdasiz? Video sizlarga yoqdimi yoki yoqmagan joylari bo'ldimi? Bu haqida albatta kommentariyada yozib qoldiring. Men esa iloji boricha adolatli qaror chiqarishga harakat qildim. Bo'ldimi? Meni boshqa kutgan battle'larim bor edi, deyapsizmi? Shoshilmang. Albatta siz kutgan boshqa qahramonlar haqida ham battle'lar bo'ladi. Mana azizlar, bugungi video shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang va albatta qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bu bilan siz kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Sizlar bilan Sardor bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha izlang.